hamma 2020 yilni og'ir yil bo'ldi deyishi mumkin. U niyatlarimizni puchga chiqardi. Lekin menimcha u muhim yil bo'ldi. Men uchun u ko'proq sabr yili bo'ldi. Uyda o'tirishga toqat qildim. Ha, bu zerikarli. U orzularni puchga chiqardi. U qiyin, lekin sog'omonsiz. Masalan, u vaqtinchalik ekanini bilasiz. Bir kun tugaydi-ku. Men rulaman. Yoshim 23 ta, suriyalikman. 8 yildan beri Istanbuldaman. Bu yerda 2012 yilda Suriyadagi urushdan qochib kelganman. Urushning ilk yillari tizim bizni hujumga olishni boshlagandi. Otam u urush ancha kattarib ketishini bashorat qilib, Suriyani tark etishimiz kerakligini aytganlar. Bu yerga kelganimda juda yosh edim. Ko'p narsalarga ko'zim ochildi. Ayniqsa Istanbul ruhini sezdim. Aytmoqchimanki, uni seza olasiz. Avval hech kelmagan bo'lsangiz ham, u siznikidek tuyuladi. Istanbul ruhi qayerda deyishsa, mana shu yerda degan bo'lardim. Shu sabab oilam bu yerga o'rnashdi. Ularni qayta dengizga tashlasangiz omon qoladimi? Albatta. Nega dengizga qaytaryapsiz? Chunki ular hali yosh. O'zga tilni, o'zga madaniyatni bilish, boshqa odamlar bilan til topishib ketish qiyin boshida. Lekin harakat qilsang, uni foydasini sezasan. Men oilaning qadriga ko'proq yetsam kerak. Pandemiyadan oldin uyda birga o'tirmay, hadib ishga, universitetga ketardim. Hozir esa doim birgamiz. 24 soat bir xil odamlar bilan. Mana shuning qadrini sezyapman. Balki boshqa odamlarning chehralarini sog'inayotgandirman. Balki do'stlarim, tanishlarim bilan quchib ko'rishishni sog'indim. Hozir birovga tegib ham bo'lmaydi. Barcha qiyinchiliklar kabi bu ham bir kun nihoyasiga yetadi. Ana shuni esdan chiqarmaslik kerak. Bu hayotni boricha qabul qilishimizga bir imkoniyat. Bu narsalarni nazorat qila olmasligimizni qabul qilish. Faqat o'zimiz ustimizda ishlay olamiz. Avvallari mening boshimga tushgan qiyin kunlardagi kabi. Unday kunlar bitganda foydasini sezamiz. 2021 yil biz 2020 yildagi sabr toqatimiz foydasini ko'radigan yilimiz bo'ladi.